Ey hata, bak kara. Tez tez. Nima? Kara. Aa kızım. Assalomu alaykum dadajon. Saharlab turib, hovli supurib qopsiz. Tayyorgarlikni boshlab yubordingizmi deyman a? Har doim qilganman-ku dadajon. Qo'y sesche. Nima qilasiz qiz bolani xijolat qilib? Zulayxo har doim hovli supuradi. Siz Mahliyoga gapiring bu gapingizni. Xo'p. Zulayxo qizim, labbay oyjon, hovlarni supurib bo'lgan bo'lsang, nonushta tayyorla. Nonushta tayyor oyjon. Oq, ko'rdingizmi? Hali nonushta ham tayyormi? Har doim tayyor bo'lgan-ku, dada. Abopti, bopti. Hazlashdim. Yaxshi dam oldingmi? Vohliro turib opangga yordam bersang bo'lmaydimi qizim? Ha, ertaga opangni uzatib borsak nima bo'ladi? Obbo, oyi, ertalabdan boshlamang. Voy, nima obbo? Nima obbo? Obbo emish. Bundan keyin vohli-vohli turgan. Sen ham hamma ishni o'zing qilavermasdan seninga o'rgatib tur. Buningizni uyg'otib, o'rgatib o'tirguncha o'zim qilib qo'ya qolaman. Abotta endi pashadan fil yasamagin. Undan ko'ra ana Hasaningga qiz top, uni ham uylantiramiz. Yoshi ham bir joyga borib qolgan. İlyos. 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 İlyos dur, podyom. İlyos telefonu yine akvaryumga tashlab yubordim. Telefon oldirsin ha. Aka, uxlayapman-u. Men siz uxlagandim, unaqa qilmayman-u. Chunki men uxlash kerak bo'lganda uxlayman-da. Tur, o'qishingga kech qolyapsan. Birinchi param yo'q. Seni har doim birinchi paring yo'q. Tur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi turdinglarmi? Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Yaxshi yotib turdingmi? Ke o'g'lim. Ke. Yaxshi yotib turdinglarmi? Ukangga choy qo'y. Ke bolam. Qalay o'g'lim. Yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat. Ukang qani? Ukang qani? Uxlab yotibdi, uyg'otdim, turmadi. Birinchi parasi yo'q ekan. Rahmat. Uni doim birinchi parasi yo'q. Voy, tong sahargacha telefon o'ynab o'tiradi. Keyin peshingacha uxlaydi. Shu ukeni tarbiyasi biroz buzilib qoldimi deyman-da. Mayli, to'y o'tsin, keyin gaplashamiz. Keyin shug'ullanamiz u bilan. Bolam, to'y deding. To'yga hamma narsa tayyormi? Xavotir olmang, bu hammasini gaplashib taxt qilib qo'ydik. Mashina, kamera, to'yxona, hammasi hal. Baraka toping. Onajon, biz erkaklardan lozim bo'lgan hamma bo'ladigan ishlarni qilib bo'ldik. Endi bu yog'i faqat sizlarga bog'liq. Bizada kamchilik bor-da. Gapiring, oyijon. Gapiring, oyi, gapiring. O'zingiz ayting. Voy. Gapiring, gapiring. Bo'pti, gapiring. Bozorga tushadigan ishlarimiz bor. Oldi-berdi deganlardek. Ha, kam ko'z deganday. Xo'p, xo'p, xo'p. Onajon, hammasini bajaramiz. Ha. Mana keldingiz o'zlari. Hammasini biladilar. Havasini qayerda turganini biladilar. Oyimlarga qancha kerak bo'lsa olib ber. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha. Husaniz xotinchasi juda xizmatimizni qilishni bopladi.
Şuları alohida çıkarıp noto'g'ri qildikmikin deyman-da dadas. Alohida çıkargan bo'lsak ham, mana shunda qo'shni hovlida-ku. Ertalab non ushtaga kirsa, ishdan qaytgandan keyin yana kirsa, yana nima kerak senga? Ha, nabiring yoningda. Xotini ham o'zimizga o'xshagan ishbilarmon. Yana nima kerak? O'zimizga o'xshagan? Ha? Sizga o'xshagan. Men unaqa bo'lmaganman. Qanaqa bo'lgansiz? Xudoga shukr, men qaynona qaynotamning xizmatlarida bo'lganman. Bola tug'ib, ularga tashlab ketmaganman. Qarab turinglar, qarab turinglar deb. Obbo. Zulayho? Ha, dada. Hasanni keyin uyg'otdingmi? Ha, uyg'otdim. Hozir chiqaman degandilar. Yana tong saharlab keldimi? Kechasi bilan yuradi qayoqladadir. Boradigan joyini ham, ishini ham tayin yo'q. Yuradi daydi. Yana ertalabdan meni g'ibatim qilyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oy, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi dam oldingizmi? Tog'a turing. Ha. Telefonga tegma. Ana endi yo'qollaring bu yerda. Qoch. Kechasi soat 3da ham uyda yo'q eding. Qayerda eding? Men yosh bola emasman. Xohlagan paytimda uyga kelishim mumkin. Rostdan qiziqayotgan bo'lsangiz, mayli aytaman. Hamkasblarim bilan yangi loyihani nishonladik. O'shanga ozgina cho'zilib ketdi. Hamkasblarim bilan? Ular hamkasblar emas. Bir guruh bekorchilar. Dadasi. Hamkasb bo'lish uchun ularning kasbi bo'lish kerak avvalo. Kompyuterda bo'lar bo'lmas o'yinlar yaratasanlarmi? Keyin o'shalarni o'zingizlar o'ynaysanlarmi? Bekorga vaqt ketkizib. Ha, ishga berilib, oilasini bir oyda bir marta ko'radigan kasb emas bu albatta. Lekin ozgina gapingizga to'g'rilash kiritaman. Biz o'yin yaratmaymiz, biz dastur yaratamiz. Foydali dastur yaratamiz. Odamlarning hayotini yengillashtiradigan. Oila davrasida ko'proq bo'lish uchun. O'sha ishga mukammaldan ketib, oilab uyda bo'lmaganim uchun mana shunday yashayapmiz. Hammasi oson bo'lgan deb o'ylayapsanmi? Menga yoqqan deb o'ylayapsanmi? Safarma safar yurish. Hammasini sizlar uchun qilganman. Kelajagingiz uchun qilganman. Bilmadim. Lekin shuni bilamanki, menga pan nasihat qilishga endi kech. Menimcha. Sal kech. Dadajon? Labbay. Biz ham ko'ylak olmoqchi edik. Oyimga aytasmi? Qaranya. Albatta aytaman. Albatta. Sizlarga ko'ylak tikilmasa bo'ladimi? Agar ko'ylak tikmasanglar, tikilmasa, yangi ko'ylak kiymasanglar, to'y o'tadimi? To'g'ri. Har to'yda yangi ko'ylak kiyish kerak, deb ular eskisini kiysa bo'lmaydi. Albatta. Faqat ko'ylakni iltimos. Modasini sal oddiyroq. To'g'ri. Oddiyroq qilib. Tushundinglar-a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana to'g'ri jangimi? Eh, eng qiziq joyini o'tkazib yubormanu. Qani, kelinglar. Har doimgidek ertalabdan janjal. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldinglar. Menga bering. Rahmat. Kela qol o'zimga. Ha, kelinglar. Salom. E, bu gal kim yetdi? Hozir chakam. To'yga ozgina qoldi. Ana osh beradigan to'yxonani gaplashib qo'ydingmi? Onam, siz u yoqdan xavotir olmang. Taklifnomalarga ham buyurtma berib qo'ydim. Bugun tayyor bo'ladi. Ha, yaxshi qipsan. Dadasi. Shu baribir ko'ynim bo'lmayapti-da. Mebellarni o'zimiz olsak bo'lardi-da. To'ydan keyin gap ko'paymasmikin ishqilib? Hech qanaqa gap ko'paymaydi. Men do'stim Ikromni yaxshi bilaman. Bir gap aytdimi? Uni bu fikrdan qaytar bo'lmaydi. Kim mayda gap qiladigan oila ham emas. Ah, deysiz. O'zi oshni ham o'zi bermoqchi edi. Zo'rg'a to'xtatib qoldim.
Dada, oymam oldini olib aytibdilar. Aytgancha Zulayxo, sizga eng zo'r vizajist gaplashib qo'ydim. Siz vaqtini aytsangiz bo'ldi. Keyinchi salonimga Italiyadan eksklyuziv ko'ynilar keldi. Sotuvga ham qo'ymay turaman. Siz borib, birortasini tanlab oling. Keyin qolganlarni sotuvga chiqarib yuboramiz. Rahmat kenayi, lekin biz kiyovingiz bilan maslahatlashib yopiqroq, kamtarroq libos tanlab bo'ldik. Shunaqami? Bugun kiyib ko'rishga boramiz. Mayli. Zulayho qizim, hamma narsani bo'lajak yerim bilan maslahatlashib qilganing yaxshi. Turmush qurganlaringdan keyin ham shunda inoq bo'linglar. Xo'p bo'ladi, dadajon. Iloyim doim shunaqa bo'lsin. Donajon, ruxsat bering endi ishga. Voy voy voy, bolam. Ish deysan, ishini qo'y. Buyog'i to'y ko'yinda bo'ldi. Oyi, hamma ishlar hal bo'lgan bo'lsa, biz erkaklar hamma ishlarni hal qilib bo'lgan bo'lsak, to'g'rimi? To'g'ri. Buyog'i endi sizlar ayollarning ishi. Ha. Endi faqat pulni ham sal. Yaxshi. Bularga qancha bersangiz ham kam. Ish qolib ketmasligi kerak, to'g'rimi? Buyog'i o'zimiz qiladigan ishlar, oyi. Qani oyi? Bo'ldi, bo'ldi, bolam. Gap yo'q, mayli. Iloho amin. Iloho amin. Umring uzoq, joning sog' bo'lib. Pirla madadkor bo'lsin, bolam. Alloh hamisha yuzingni yorib qilsin. Alloh madadkor bo'lsin. Istimol bo'lsin, Xudoyo. Iloho amin. Iloho. Alloh akbar. Alloh akbar. Ilohim baxtimizga sog'lom bo'ling, onajon. Amin. Yaxshi bo'lib, yaxshi o'tiringlar. Sog' bo'ling, Iloyo. Xo'p, onajon. Yaxshi o'tiring. Rahmat, bolam. Xo'p, charchamanglar. Dadajon, hech narsa sizdan chiqmadimi? Nima esdan chiqibdi? Biz ana xorajat. Yo, sizdan chiqqandek ko'rsatyapsiz. Sizlar esinglardan chiqmaydi-ya, hech narsa. Qani puldan chiqadingchi? Xo'sh, mana bu senga. Bu senga. Rahmat. Voy bolam, katta qizingchi. Kattasiga ham. Mana. Rahmat. Bo'pti, mayli. Xo'p, xo'p. Xo'p, yaxshi boring. Yaxshi bo'laman, bor degan bolam. Bu yerga qaragin. Xatar bo'lsin. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, o'g'lim. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. O'g'lim. Bugun ishga vaqtliroq borib kelasanmi? Ha, boraman, hujjatlarni topshiraman, keyin ta'tilga chiqaman, bugunoq. Xo'p, bo'pti. Men bilan ishlash senga noqulaylik tug'dirmasin. Degan ma'noda, men Alyorakanga seni yordamchi qilib qo'ygandim. Mana, ancha ish o'rganding. To'ydan keyin o'zim bilan ishlaysan. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ish o'rganasan, hamma nozik taraflarni senga tushuntiraman. Xo'p, dada. Mendan keyin o'zing ishni qabul qilasan. Tushunarli. Bu yoqqa endi birgamiz? Siz nima desangiz shu, dada. Bo'pti, o'g'lim. Xo'p. Iloji bo'lsa, shu bugunoq borib ariza yozib kel. Xo'p. Xo'pmi? Tushundim. Yaxshi borib keling. Xo'p. Ha, Bobur, keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi. Rahmat, Xudoga shukr. Ketdikmi? Ketdik. Qani, marhamat. Buvjon, bo'lmasam bizga ham ruxsat, shunda bularni o'qishga tashlaymanda, ishga borib kelaman. Voy bolam, aday ishga ketdi. Sen ham ishga borasanmi? Ha, yig'ishtir ish pishini endi. Yo'q, bugun oxirgi marta boraman, anu hujjatlar bor, o'shalarni topshiraman-da, keyin ta'tilga chiqaman. Ha, unda yaxshi bolam. Endi bolajonim, ichillaysan, yarim kechada yurmagin endi, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, duo qilib bering. Mayli. Umring uzoq, tanijoning sog' bo'lib. Yaxshi to'ylan o'tkazib olinglar. Amin. Alloh xayr. Bo'linglar, bo'lmasam hozir o'zingizga ketasiz. Voy, ey, voylama. Tur. Xayr bo'jon. Choplaring, rosta aka ketib qolmasin. Xo'p. Mayli, bizga ruxsat. Men ishga borishim kerak. Oyjon, bugun bog'cha yo'q edi. O'shanga Said Islomni tashab ketarman, a? O'rganib qoldik, qizim. Bolangiz hali ancha yosh. Ishingizni yig'ishtirib, bolangizga o'zingiz qarasangiz bo'lardi. Bola bechara onasini ko'rmay katta bo'lyapti. Oyjon,
Nimaga unaqa deysiz? Har kuni ko'radi-yu. Ertalab, kechqurun. Ertalab yarim soat, kechqurun yarim soat, a? Hozir biznes bilan shug'ullanish kerak. Zamon shunaqa. Biznes kutib turmaydi. Bo'pti endi. Qiynamagin kelinni. Boravering qizim. Said Islomga bu iz qarab turadi. Rahmat dadajon. Xotir olmang. Xo'p bo'ladi. Husan, sen ham ketaver. Men bugun ishga kechroq boraman. Ungacha o'zing qarab tur. Issiq bo'l. Nazorat qilib tur. Xo'p. Qani iloh amin. Tinchlikni, xotirjamlikni, salomatlikni bersin. Alloh aytsin. Alloh aytsin. Mayli, sog' bo'ling. Yaxshi bo'ling. Yaxshi bo'ling. Yaxshi. Tezroq bo'ling. Men sizlar bilan yetib olaman. Shoshmanglar. Ey. Dasturxonni kim yig'ishtiradi? Opam yig'ishtiradilar. Ketaversan, oyi, o'zim yig'ishtirib olaman. Mayli, xayr. Siz men gapirganimda unaqa keliningiz yonini olmang. Ertalab turishi bilan ona ketsa ishga. Kechqurun ishdan charchab kelib bolasiga qaraydi, erkalatadi deb o'ylaysizmi? Bola bechara ona mehriga zora. Juda ham tanish holat. Ko'p gapirmalaring ikkovlaring ham. Sen undan ko'ra soqol poqollaringni olib, odam bashara bo'lib yurgin. Endi basharamam yoqmayapti. Bo'pti, men ketdim. Basharamni ko'rib xursand bo'ladigan odamni oldiga. Yaxshi o'tiringlar. Qayerga ketyapsan? Tog'amnikiga. Anchadan beri ko'rishganim yo'q. Undan keyin tayin yo'q kasbim oldiga boraman. Senchi? Kelinini tarbiya qilgandan ko'ra, o'g'lingni tarbiya qil. Namuncha meni yomon ko'radi. Abba. Bo'ldi, bo'ldi. Choy ham choy qildilaring. Oyjon, birga boramizmi yo charchab qolasizmi bozorda? Siz bilan borganim menga ham yaxshi. Kam ko'slanib bilasiz-da har holda. Boraman. Oyjon, Urizorga boramizmi? Yoki Abu Saxiygami? Qaysi biriga boramiz? Siz nima? Alo. Assalomu alaykum, adasi yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. O'zing tuzumsan? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Ha, rahmat, rahmat. Menga qara. Ana ish nima bo'ldi? Adena pul so'radingmi? Hali so'ra olmadim. Sal xijolat bo'lyapman-da, adasi. O'zi to'y qilishayotgan bo'lsa, tegmay tursak bo'larmidi? To'y qilayotganga 40 yil tegmagin deyshadi-ku. Uning ustiga oldingi olgan qarzlarimizni ham qaytarganimiz yo'q-ku. Ey, menga qara, ko'p bidirlavermagin. Men seni Adena katta pul so'raganim yo'q, xo'pmi? Adena uchun 50 ming dollar arzimagan pul. Adena xohlasa, bunaqa to'ylarni 100 tasini o'tkazadi. Kuchi yetadi. Biz o'sha pulga uchastkani bitirib olamiz. Ano, olgan pulimga keladigan bo'lsa, qaytaramiz. Qochib ketayotganim yo'q-ku. Gap cho'zmaganda Adena so'rab pulni. Xo'p, xo'p, adasi, men ertaga boraman. Ha. O'sha ish halqiginda, keyin uyga kel. Bo'pti. Halqimasang, kelib o'tirmagin uyga. Tushundingmi? Bo'pti. Menga ikkinchi liniyadan qo'ng'iroq qilishyapti ish bo'yicha. Bo'pti. Ha, juda to'g'ri ish qilasiz, kelib. Arzon osh tatimas, shuning uchun qimmatroq narsalardan olish kerak-da. Sifatli. Alo. Ha, Salim. Yaxshimisan? Ha. Yo, boramiz. Ha, boramiz. Sen bilan kelishdik-ku, Salim. O'sha aytgan joyinga boramiz. Yo. Erkak kishi bitta gapiradi. Xo'p. Bo'pti. Shuning uchun u bo'lmaydi, undan ko'ra Hafizaxon. Yaxshi. Ha? Tinchlikmi? Tinchlik. Kim ekan? Kiyovingiz qo'ng'iroq qildilar. Salom etvordilar. Ha, salomat bo'lsin. Mani jonlarim, mani asal qizlarim. Shirinlik mumkin emas senga. Yema, qo'y. Ey, yesa yebdi, hech narsa qilmaydi.
Alayla asarlarım. Bu seninki de iyiydi de kayada iyiydi yana. Mana mana o neygin? Assalomu alaykum adajon, yaxshimisiz? Sizmisiz? Yaxshi o'tirdingizmi? Ha, rahmat. Qani qolganlar? A maktabga kech qolishadi-yu. Sizga ham kinish o'tdi-lar. Bor, ularni chaqirib olam. Tez-tez chaqir. A kech qolishadi maktabga bo'lmasa. Ol, ona qizim. U bu narsa yeb olgin. Onasi choying tayyor bo'ldimi? Hozir, dadasi hozir. Tezlashtir, tezlashtir. Bular kech qolishadi maktabga. Xo'p, xo'p. Qani ol qizim, asal qizimdan. Hozir. Voy. Alo. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Singlim, qalaysan? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Yaxshi, ha, tinchlikmi? Bolalaring yaxshimi? Ey, ko'rmaysizmi? Shu Hasan yana dadasi bilan aytishib-aytishib chiqib ketdi-da. Hozir sizni oldingizga ketdi. Aka, sizni gapingizni oladi. O'zingiz bir gaplashib nasihat qilib qo'ying. Singlim, xavotir olma. Ha, yoshda. Hali yosh. Hasaning o'zi yomon bola emas. Sal tezroqda, sal qaysarroq. As seni o'zing ham bilasan-ku. Yoshligimizda qanaqa sho'x bo'lganmiz. Biz bunaqa bo'lmaganmiz. Hozirgi yoshlar bilmadim. Ne unaqa deysan? Juda boshqacha, hech ham tushunmayman. Ha, o'ylama. Hali quyilib qolar. Mayli, aka. Ertalabdan vaqtingiz olmay. Keling, bolalar olib. Xo'p. Kenemga salom eting. O'zingizlar ham kelinglar. Xo'p. Sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat. Hey, ha, yiqilasan. Ehtiyot bo'l, bolam. Dadasi tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Yaxshi, xavotir olma. Yaxshi o'tirishgan ekanmi? Yaxshi, salom aytdi senga. Salomat bo'lasiz. Onasi choyingdan quyichi? Biz kech qolmaymizmi bog'chaga? O'rta, birinchi para bor ekan. Darsga kelasanmi? Voy. Shunaqa gapni ham kommentariyaga yozadimi? O'rta, shunaqa gapni ham kommentariyaga yozasanmi? Direktga yozsam bo'lmaydimi? Nima qilyapsan? O'rtog'im bilan gaplashayapman. Hoy, a telefon qilib qo'ysang bo'lmaydimi bir-biringa? Voy. Opa. Qaysi zamonda yashayapsiz? Hozir kim bir-biriga telefon qiladi? Instagram, Telegram, internetda hammasi. Tushunyapsizmi? Boshim achitma. Bor darsinga, lapon. Ikrom aka, endi to'y harakatlari bilan charchamayapsizmi? Ha, Bobur, rahmat. Xudoga shukr. Ha, sog' bo'ling. Sendagi ukalarim bor, nega charchayman? Rahmat. Uning ustiga o'g'lim Ismoil hammasini hal qilib qo'yibdi. Menga ish qoldirmabdi, baraka topsin. Baraka topsin. Xudo xolasa to'yni yaxshi o'tkazib olsak-a, Bobur. Ha, xudo xolasa. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ishlaring yaxshimi? Ha, Xudoga shukr. Uchilar, rahmat, yaxshi. To'yga olib kelasan uydagilarni ham? Ha, albatta. Xudo xolasa. Assalomu alaykum, labbay. Ikrom aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ikrom aka, oyiz bilan adayizlarni hovlilarni buzishyapti. Nima? Esing joyidami seni? Kim buzadi? Bo'lg'usi Xudoyingiz. Nosir akan odamlar ekan. Nosir? Nosir aka. Esing joyidami seni? Bo'lishi mumkin emas, ey. Hujjatlarni ko'rsatishdi. Nosir akaning imzolari ham bor ekan. Traktorlarni olib kelib, tayyor turishibdi. Menga qara. Labbay. O'sha traktorlar joydan chilmasin, tushundingmi? Tushunarli. Hech qanaqa ish boshlamasin. Hozir yetib boraman. Xo'p, bo'ladi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Qara. Tinchlik, Ikrom aka. Menga qara, ota-onamni uyiga hayda. Xo'p.
Ey dostum, yoshligidagi niyatlarimiz, orzularimiz amalga oshishini qara. Xudoga shukr. Buni ustiga yoshlar bir-biriga ma'qul kelganini aytmaysanmi? Ha, yoshlikda qilgan orzularimizga yetkazganiga shukr. Lekin sendan bir iltimos qilaman. Ota-onamdan qolgan hovlining o'rniga katta obyekt qurmoqchi bo'lsan. Keyin opamdan qolgan o'sha esdalik qolgan maktabni ham o'rniga yana bir inshoot qurmoqchisan. Mayli, men roziman. Faqat hozir buzmay tur. To'y o'tkazib olaylik. Chunki u yerdagi hamma narsa men uchun qadrli. Garchi eski bo'lsa ham. U yerda bilasanmi? Har bitta narsada ota-onamni qo'l izlarini sezaman. Buni esa opamdan qolgan. Shuning uchun iltimos do'stim, agar xo'p desang, shu to'y o'tishi bilan shug'ullanib, o'zim hamma narsani olib chiqib ketaman. Yig'ishtirib, buzib, o'zim tekislab, senga tayyor qilib olib chiqib ketaman. O'zim qarashib yuboraman. Endi yil oxiriga bu obyektni topshirishim kerak. Ulgurarmikan men? Ya nega ulgurmaysan? Hozir yanvarni boshi-yu. Yil oxirigacha bemalol qurib bitirasan. Ha, nasib. Xudo xolasa to'ydan keyin men o'zim senga qarashib yuboraman. Ey do'stim, senga yo'di bo'ladimi? Uni sen xudo bo'lsak. Rahmat. Rahmat. Rahmat do'stim. Qop, qop. Choy ichib bo'ldinglarmi, tezroq bo'linglar. O'qishga kech qolasizlar, darsga kech qolasizlar. Mana soat. Oho. Iloyo amin. Iloho amin. Hammalaringni o'qishlaringga omad tilayman. Faqat 5 bilan kirib kelinglar meni oldimga, xo'pmi? Endi sizlar haqiqatlarda ustozlaringdan yaxshi gaplarni eshitay. Xo'p. Sizlardan umidim katta meni. Kelajakda yaxshi-yaxshi insonlar bo'lib yetishinglar. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Qani, endi bora qolinglar. Sizlar kiyimlaringizni kiyib turinglar, men hozir chiqaman. Xo'p. Bo'la qolinglar. Bora qolinglar meni erkak toylarim. Ehtiyot bo'linglar yo'ldan. Kamron, urushmay to'polon qilmay kelgin, xo'pmi bola? Ha, bo'ladi. Xo'p. Dada, oyi. Ha, bolam. Meni ozgina yiqqanim bor edi. Mana shuni oling. Ro'zg'orni kam ko'stiga ishlatasizlar. Voy. Bolam, bizani oying bilan topganimiz ro'zg'orga yetib turibdi. Bu pulni o'zingni kam ko'stingga ishlat. Yo, meni o'zimga ham bor. O'zimga alohida olib qo'ydim. Siz buni ishlatavering. Mayli, men o'qishga ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Mayli, bolajon. Mayli, bolam, yaxshi borib kel. Rahmat. Xo'p. Topganingga Xudo baraka bersin, bola. Ilohim, mayli, yaxshi o'tiringlar. Oltin boshing omon bo'lsin. Dadasi. Ha. Mana. O'g'lingiz ham katta yigit bo'lib yoningizga kiryapti. Allohga ming shukr, onasi, bolamiz katta bo'lib qopti. Shu kunlarga yetkazganiga shukr. Bu hammasi halol yedirib ichirganingizning natijasi, dadasi. Bu seni tarbiyangning natijasi. Seni ham tarbiyang singan. Qara, topganini hammasini olib kelib oldimizga qo'yyapti. Baraka topsin, bolam. Umri uzoq bo'lsin. Xudoyim, o'zimizga farzand bermagan bo'lsa ham shu bolalarimiz xuddi o'zimiznikiday, dadasi. Unaqa dema, onasi. O'zimiznikiday emas, o'zimizni bolalarimiz. Onasi, sen borib ishlaringni qilaver, xo'pmi? Biz Dilsora bilan o'tirib, ota-bola suhbatlashamiz. Dilsoraxon, hozir Hasan akan keladi. Kelgandan keyin o'zim seni bog'chaga olib borib qo'yaman, xo'pmi? Akani bolani ham olaylik. Mana shunimi? Ha, shuni. O'tir. Nima? Ha, sen. Nasi? Ba. Nasi ba. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar?
Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Tuzimisan? Yaxshi keldingiz. Sog'laring yaxshimi? Yuring, ichkariga kiraylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Seni ko'chada ukalaring kutib turibdi. O'qishga ketyapsanmi? Ha, o'qishga ketyapman. Yaxshi, yaxshi. Siz yuring, ichkariga kiraylik. To'xtab tur. Men o'zim kiraveraman. Mana bu senga. Mana. Ol. Yo, rahmat aka, pulim bor. Bo'ldi, ko'p gapirma. Yaxshi o'qigin. Xo'p, rahmat. Xo'p. Rahmat aka. Bo'pti, xo'p, sog' bo'l. Aka. Hov. Boradilar shu aytgan joyingizga. Lekin hozir uldasiz. Bizani hayotimizni xavf ostiga qo'yib, SMS yozishingiz to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. O'qiyotganmiding SMS'larimni? Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Hasanjon? Yaxshi keldingmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Yaxshimi? Assalomu alaykum kene. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr. Nimaga ovora bo'lib yuribsiz? Yo'q, ovorasi bor ekanmi? Qani o'tiring. Yaxshi keldingmi? Rahmat. O'zingiz qanday yaxshimi? Dadang yaxshimi? Yaxshi yurishdimi? Hammasi yaxshi. O'zing yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Sekin. Ha, yaxshi, yaxshi. Jiyan, sen yaxshimisan? Tuzumisiz? Xush kelibsiz. Yaxshi. Ilohim. Ayting dadasi. Tinchligini, tani sog'ligini, xotirjamlikni bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Ilohim amin. Yaxshimisiz tog'a? Tuzumisiz? Yaxshi bo'ldim. O'zing yaxshimisan? Sog'mısan? Sekin, xudoga shukr. Keni tuzumisiz? Ha, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Bolalarga ish qo'yishmayaptimi? Ha, yo'q. O'zingiz tuzumisiz? Sog'lariz yaxshimi? Mohiraxon yaxshimilar? Siydingiz? Rahmat. Ukingiz? Ha, rahmat. Yaxshi yurishibdimi? Rahmat. Qorning ochdir, u bunasi olib kelsin. Yo'q, yo'q. Hozir nonushta qiluvdim. Hozir qornim to'q, rahmat, xudoga shukr. Hasanjon, ovqatim tayyor. Yarim kosagina olib kelay. Rahmat, rahmat, ovora bo'lmang, rahmat. Men bir tog'am bilan gaplashgani keluvdim. Voy dadajon, ishga bormadingizmi? Yo'q, bugun Nodir dodang kelarkanlar qishloqdan. Ularni kutib olishim kerak. Nodir dodam kelyaptilarmi? Ha. Unda men ham ishga bormay qo'ya qolay. Yo'q. Nodir dodang xudo xolasa to'ygacha shu yerdalar. Sen bemalol ishga borib kel, xo'p? Xo'p. Unda men ham tez ishlarimni bitirib keling. Sizlarga yaxshi ovqat qilib beraman. Xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Xo'p. Biroz kayfiyating yo'qroqmi deyman? Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi, yaxshi. Hammasi yaxshi. O'zingiz tuzumisiz? Bolalaringiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Yaxshi. Hozir hammasini o'qishga jo'natib yubordim. hammasi bir olamda. Shularni baxti uchun yashab yuribmizda. Ikki qulog'inga quyib ol. Hamma ota-ona o'z farzandini yaxshi ko'radi. Lekin hamma har xil yaxshi ko'radi. Kimdir ularga ko'proq vaqt ajratadi, ba'zilari kamroq. Bir xillar kelajagi uchun ko'proq ishlaydi. Tushundingmi bolam? Seni ham dadang sizlarni yaxshi ko'radi. Sizlar kam ko'zsiz katta bo'linglar deb ko'p ishlagan. O'shaning uchun dadangga qattiq gapirma bolam. Xo'pmi? Yana oyim telefon qildilarmi? Ha, yo'q, yo'q. Gap oyingda emas. Qur'onda ham aytilgan. Allohga namoz o'qishdan keyingi eng yaxshi amal ota-onaga yaxshilik qilish. Tushundingmi bolam? Tushundim. O'shaning uchun dadang bilan ko'p aytishaverma. Gaplaringiz to'g'ri, tog'a. Lekin dadam ko'p ishlab, bizni doim yolg'iz qoldirib, pullari ko'p bo'lib, qimmat o'yinchoqlar olib kelishlari kerak bo'lmagan. Bizga vaqtlari, e'tiborlari, mehrlari kerak bo'lgan. Qo'shnimizning bolalari dadasi bilan mahallada yurganda ularga qarab rosa havasim kelardi.
xo'rligim ham kelardi. Yaxshi ham o'sha paytda siz bo'lgansiz. Otamdek bo'lgansiz, tog'a. Rahmat sizga. Ayo, unaqa dema bolam. Hammaning o'zining o'rni bor. Tushundingmi bolam? Agar meni xafa qilmayman desang, onangni xafa qilmayman desang, qara, dadangga qattiq gapirma bolam, xo'pmi? Bu yaxshi emas. Xo'p, tog'a. Hozir qayoqqa borasan bolam? Ishga ketaman. Biz ham Dilsora bilan bog'chaga bormoqchi edik. Bizni tashlab o'tib ketasanmi? Bo'ldi, tog'a. Rahmat. Rahmat aka. Bo'pti. Gap yaxshi o'qingan. Aka? Ha? Pul bering. Voy. Nega? Qoz dadamdan olding-ku? Aka, ikki quloqingizga ham qo'yib oling. O'g'il bolan to'qchilik, qiz bolan yo'qchilik. Buzadi. Salom, yaxshimisiz? Hozir so'rashdik-ku. To'g'ri. Qayerdan olasan shunaqa gaplarni? Rahmat akajon. Faqat to'g'ri uyga borgan, xo'pmi? Bilaman. Rahmat. Bo'pti. O'rtoqlaring bilan yurmagin kafe-mafe. Xo'p. Keldingmi? Kim u bola? Akam. Ha, akangmi? Ha. Juda ham ajoyib inson ekanlar. Nega so'rayapsan? Yo'q, o'zim shunchaki so'rabam bo'lmaydimi? Sen kim deb o'ylading? Hali o'ylashga ulgurmadim. Bo'pti, yur ketdik darsga. To'xta. Nosir, uydamisan? E, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Ey, tuzumisan? Charchamay yuribsanmi? Nimaga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Tinchmisizlar? Hamma salomat. Rahmat, Xudoga shukr. Kiring ichkariga. Hozir. A, nimaga ovora bo'yuribsiz? O'zim kutib olaman dedim-ku. Qo'ng'iroq kutib o'tiribman. Ha, nima endi? Men yosh balamanmi yo uyini bilmaymanmi? Ha. Qani? O'zim kelaverdim. Yuqoriga chiqing. Seni ovora qilmaydi. Ha, mayli. Xo'p. Ey, Nodir doda, zap chiqildingiz-da. Kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi. Rahmat. Xushkepsiz. Xushvaqt. Choy dedasi. Ha, rahmat. Rahmat. Qani? Qani, ilohomiy. Ilohomiy. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Xo'p. To'ylar chiroyli o'tsin, bolalar baxtli bo'lsin. Alloh akbar. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Nodir doda, qishloqdagilar yaxshimi? Ha, Xudoga shukr. Hammalar salom duvarishdi. Ha, ilohim sog' salomat bo'lsin. Rahmat. To'yga kelishadimi? Ya, tin tayyorgarlik ko'rib o'tirishdi. Rahmat. Ha, kelib yaxshi qipsiz. Bu nima deganing, jiyan? Seni ko'rsam, akamni ko'rganday bo'laman. Xudo xolasa, va bu to'y qilsang, kelib bir hafta yotib olaman deganim-ku. Mana keldim-da. Rahmat. Baraka top. Rahmat. Oli. Meni ovqatimga qarang. Xo'p, onasi. Yaxshi o'tiringlar. Ovora bo'lmang, kelin. Yo'q, ovorasi bor ekanmi? Ko'rib qopsiz. Ha, shunaqa deng. Hamma qarindoshlar kelishadi. Ha, xudo xolasa, hammalari shu yerda bo'lishadi. Rostdan og'ir. Mana, men bu qiz. Nega bu? Qizlarning sumkasidan narsa bo'ladi-da. Ko'tarolmaysan. Og'irlik qiladi. Hammaga salom. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Darsimizga kech qolmayapmizmi? Yo'q, hali bor. Qanaqa dars?
Ketdi bolalar ish bor. Ketdi bolalar. Ey, jinni bolalar. Qizlar, yaxshi keldingmi? Qalaysan? Yaxshimisizlar? Qalaysan Nafisa? Tuzoqsan, yaxshi keldingmi? Zo'r, o'zingcha tinchsan. Qalaysizlar? Yaxshi. Qizlar yaxshimisizlar? Yaxshi, men yaxshi. Nafisa, sen yaxshimisan? Darsga kirarsan? Yaxshi. Rahmat. Sen bilan boshqacha so'rashdimi, a? Voy, yo'q e. Nimadir bor? Bu senchi. Shontir. Nasi? Aking juda ham oliy janob inson ekanlar. Misol uchun yo'l chetida ketayotgan bitta bolaga qaramasdan ko'rmasdan o'tib ketishlari mumkin edi. To'xtab, mashinasiga o'tirib, lutfan taklif etib, mana o'qishgacha olib kelib qo'ydilar. Sen bilan alohida so'rashdi. Yo'q, e. Qo'ysingchi, bir gap bor. Sen ham sezdingmi? Men bu yaxshiliklarni umuman unutmayman. Butun umr qarzdorman ekanda. Boshqacha inson ekanlar. Nima deyapsan? Yur darsga. Yo, darsga mayli sen boraver. Men ishim bor. Tushundingmi? Tabiatda. To'g'risida? Yo'q. Xo'pa, men bola to'rtalaringiz bilan turmasdan darsga boring. Sen bu qizga opamisan, singilmisan? Qaynana. Singlisi bo'lsa kerak bu, to'g'rimi? Jim. Hech narsa qila olmadik. Nosir akan odamlar ekan. Mana hujjatlar. Tez, Nosirni uyga hayda. Aha. Yana 5 daqiqa kutaman. Kelmasalar ketaman. Instagram kirib turibsanmi? Nima yangiliklar? Ha. Mana podpiskam ko'paydi, 9000 ta bo'ldi. Ha, men ham endi 1000 ta qildim. Voy. Ilyos kelibdi-yu. Voy. Nega darsga kirmayapti bu? Ha, Ilyos. Qalaysan o'rta? Yaxshimisan? O'rta. A kommentariyaga ham yozadimi shunaqa gaplarni? Direktga yozsam bo'ladi-yu. Direktga yozsam qaramaysan, doim yozaman qaramaysan. O'shaning uchun kommentga yozdim. Voy. Bo'ldi qilgan Ilyos. Doim shunaqa qilasanlar, o'tirsalaringchi. A, bo'pti. O'tir. Uf. O'rta qalaysan o'zi? Nega darsga kirmading? Kech qoldim, u. Baribir domla darsga qo'ymasdi. Nima bo'ldi o'zi dars? Hech narsa ham bo'lgani yo'q, bilmayman ham. PUBG o'ynab o'tirgandim darsda. Ha, internetda nima gaplar bo'ldi? Internetda vabshe zo'r gaplar bor, zo'r yangiliklar bor. Xo'p, qani gapirchi? Munisa Rizayeva bor-ku? Ha, podpiska tashadi menga o'zi. Voy. Ya. Qo'ysin, gapni ham oladi bu bola. Nishon misallar? A, xo'p, ko'rsatchi. Mana qara og'ayni, ko'r. Qani, berchi? Voy. Tashabdimi yo'q, ko'ringlarchi? Voy. Qan. Yo'q. Voy, mana men hozirlarga topdiraman, hozir ko'rasan, topaman profilini. Bu boshqa profil edi. Qo'ysang-chi, o'rta profil shunaqa xursand bo'lib yuraveradi. Bor edi, hozir topaman.
O'rta. Ha. Menda muhim yangilik bor. Yo'q, gapir. Nima gap? Nima gap ekan, qani gapirchi? Hozir 1 minut. Telefoningni yig'ishtirib turgan? Xo'p, hozir. Yig'ishtir telefoningni, og'ayni. Gapirchi, nima gap? Tinchlikmi? Xullas. Ha. Men bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim. Qanaqa qiz? Yana yaxshi ko'rib qoldimmi? Oddiy qiz. Qayerda tanishding? Instagramda. Rasmi bormi? Kimning rasmi? Qizniki. A qizning rasmida? Kim bo'lardi? O'zing rasmi so'ramayman-ku. Bormi? Rasmi yo'q, o'rto. Nima gapini qara. Shunaqa yaxshi ko'rib qoladimi? Rasmini ham ko'rmasdan, o'zini ham ko'rmasdan yaxshi ko'rib qolish mumkinmi? Qo'y sen-chi. Ey, kulyapsan-la. Ko'rdingmi hayotda hech bo'lmasa? Rasmi bo'lmasa ham? Yo'q, ko'rganim yo'q. Nima ko'rmasdan yaxshi ko'rib bo'lmaydimi? Hayolingga kelgani yaxshi ko'rar ekansan-da san ham. E, buni bilasan-ku. Men sizlarga dardimni dasturxon qilib o'tiribman-a. Qanaqa odamsan-la? Gapiraman bo'lmaydi-san. Ey, xo'p. Bo'ldi qilinglar. Qora ochib ketdi-yu, bu narsa yemaymizmi? Ilyos, bolalar. Yo'q, yesa yeymiz. Men hozir keldim-u, bo'pti, bitta kofe icharman. Yaxshi. Ikrom aka. Kutib tur. Keliningiz osh zirragin sop qo'yib, qo'shni kechib ketdi. Hozir qo'shnikidan chiqib bir osh damlasa, bir oshxo'rlik qilamiz. Ha, baraka topsin kelin. Lekin oshi juda bobli edi-da. Nosir! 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 Tinchlikmi? Ikrom. Do'stim, tinchlikmi? Sen bilarding. Bilib turib qilding-a? Nima gap? Menga naqadar qadrli ekanligini bilarding-a? Yuzimga oyoq qo'yding. Sen maraz meni aldading. Do'stim, yur. Aldading. Ichkariga kiringlu. Yur. Yur, do'stim. Yur, yur. Kiringlik, Ramjon, kiringlar. İçkarda gaplashinglar. Hozir. Ikrom. Do'stim. Abdullah. Ikrom. Sen maras. Bilarding qadrliligini. Axir menga so'z berganding. Mening eng yaqin do'stim eding. Hatto ota-onam hurmatini qilmading-ku. Ikrom. Ikrom. Menga xiyonat qilding. Meni aybim yo'q, Ikrom. Sen meni odamlarga bo'lgan ishonchimni o'ldirding, Ikrom. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi, Ikrom. Thank you.
Nasır? Ciyan? Tinçliği mi? Torsu. Özmem çümeyi kaldım. Tinçliği mi İkram aki? Der. Salam. Assalomu alaykum. Qayerda qolib ketdingiz? Ushlanib qoldim deyazgina. Qara, chiroyli ekanmi? Bilasan buni kimga oldim? Bo'pti, yur ketdik. Qayerga? Zo'r joyga. Qalay ekan xida? Zo'r ekan. Buni hidiyo shekilli? Menga yoqadi hidiyo gullarni hidlash. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Nonushta tayyor. Hozir chiqaman. Ha, aytgancha qizingiz Lola. Bugun yana kech keldi-da. Men gapirsam quloq solmayapti. O'zingiz bir urushib qo'ying degandim. Qayerda hozir? Uxlayapti. Uyg'ot. Xo'p bo'ladi. Diyoram bugun uyga kelmadi. Diyor bilan o'zim gaplashaman. Bo'ldimi? Gaping tugadimi? Ha, xo'p, xo'p. Ishingni qilaver. Hozir bu yerga kirib chiqqanimizdan keyin senga zo'r surprizim bor. Kepsiler. Koyna korgan keldinglar? Ha. Qani kelinglar? Ha. Yuring.
Marhamat, o'tirib turing. Siz esa men bilan yuring. Yaxshi o'tiribsizmi? Ye, rahmat. Choy ichib oling. Kelin hozir chiqadi. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz. Ha, ishga kelasizmi? Ha, boraman bugun. Hujjatlarni tayyorlab qo'ydingizmi? Ha, hujjatlarni tayyorlab qo'ydim. Ha, qanchada kelasiz? Hozir 1 soatlarda yetib boraman, ha. Ha, yaxshi. Keyin menga qarang. Haligi yana bir masalani bir hal qilishimiz kerak edi-ku. Ha, juda muhim masala, shunga siz Ha, eshityapman. Tezroq keling. Bo'ldi, xo'p, hozir boraman. Xo'p. Yoqdimi ko'ylak? Salom. Yaxshi dam oldinglarmi? Assalomu alaykum deyiladi qizim. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Kecha qayerda eding? Dugonalarim bilan o'tirishda edik. Sal qop ketdim. Sal qop ketdim? Kechasi 3da kelding, qizim? Qiz bola uchun bu yaxshimi? Oyi, siz yosh bo'lmaganmisiz? O'tiruvdik. Sal cho'zilib ketdi. Namuncha vahima qilaverasiz? Shunga osmon uzrib yerga tushdimi? Oyim bilan bunaqa gaplashma. Bo'ldi. Bugundan boshlab senga mashina yo'q. Voy. Dada. Kimsan Aliyor boyi qizi? Mashinasiz yursam. Odamlar nima deydi? Bo'pti. Haydur. Faqat bunaqa kechga qolmagan. Soat 10 da uyda bo'lgan. Rahmat, dada, rahmat. Dada. Nima deysan? Pulim tugadi. Kechagina bir dunyo pul olgandingu, qizim? Oyi, namuncha ziqnasiz? Sizdan so'rayapmanmi? Ma, ol. Ol, shu. Faqat kechga qolishingni yig'ishtirgan. Xo'p bo'ladi. Xo'p dada,
Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Men ketdim, ko'rishamiz. Yaxshi qolinglar. Mayli, oyi, men ham borib tayyorgarligim ko'ray. Dadasi, bu nima qilganingiz? Siz bilan kelishgandik-ku, urushib qo'yaman degandingiz. Ko'p gapirma. Bolalarimga qanaqa tarbiya berishni o'rgatmagin menga. Men yoshligimda muhtojlikda katta bo'lganman. Bolalarim unaqa katta bo'lishini xohlamayman. Tushundingmi? Lekin dadasi. Ey. Bo'ldi, o'chir. Men ketdim ishga. Shoshmang, kuzatib boraman. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Sizga ma'qulmi? Rahmat, yaxshi. Faqat o'sha aytgan joylarimni to'g'irlab qo'ysangiz. Aha, bo'ldi. 3 kundan keyin kelsanglar tayyor bo'ladi. Xo'p, rahmat. Kelib turinglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Ana. İşimiz ham bitti. Qayerga borishing kerak edi? Kutubxonaga. Olib borib qo'yaymi? Voy. Surprizchi. Va qanaqa surpriz? Hazillashib ham bo'lmaydi sen bilan. Hazillashdim, yur. Ketdik. Tavba qildim. Alo. Qayerdasan? Kim bu? Men dadangman. Assalomu alaykum, dada. Kecha bir do'stimni tug'ilgan kuni edi. O'sha yerda qoldim, dada. Bilaman qanaqa do'stingni tug'ilgan kunidaligini. Qayerda bo'lsang ham kechqurun uyga yetib kelmaysanmi? Seni deb ertalabdan onangdan sassiq gaplar eshitdim. Tez ishxonaga yetib kel. Xo'p, xo'p dada, hozir boraman. Bo'l. Xo'p. Tinchlikmi, xo'jayin? Yaxshi hammasi. Hammasi bizni reja bo'yicha ketyapti. Ha, yaxshi unda. Ishxonaga qaydaymi, xo'jayin? Ha, ishxonaga. Kim ekan telefon qilgan? Dada. Nega dadasidan bunchalik qo'rqasiz? Sen dadam bilmaysan-da. Bilganingda sen ham qo'rqarding. Men dadangizni yaxshi taniyman. Qayerdan taniysan? Alyorboy kim tanimaydi? Bo'pti, ko'p gapirma. Keyin ketish kerak. O'rto. Boya anulaga yetsam ustimdan kulib tashadi-da. Mana sen yaxshiroq tushunasan-u? Bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim-da. Internetda tushunyapsanmi? Men uni rasmini ham ko'rmaganman-da. Bo'lishi mumkin-u, to'g'rimi, o'rto? Ha, bo'lishi mumkin. Menda ham bo'lgan. Anu ovozidan, gapirishlaridan yaxshi ko'rib qolish mumkin-u, to'g'rimi? Mencha
Angelina Jolie'ni yaxshi ko'rib qolganman. Lekin u Brad Pittga tegib ketdi. Lekin eshitishimcha yaqinda ajrashibdi. Nima deb o'ylaysan? Menda imkon bormikan? Mendan ham battar ekansan u. Ising joyidami? Angelina Jolie qayerda-yu? Sen qayerdasan? U Amerikada, men Toshkentdaman. Farqimiz shunda. Yaqinda pul yig'sam, olga boraman. U oldimga kelmaydi-yu, to'g'rimi? Shunga men boraman. Kelib, sendan ham maslahat so'rayman. Bu ham tushunmadi. Hal Jolie'ga uylaning. O'shanda ko'rasan. Rahmat. Marhamat. Shergami? Yur, yur. O'tir. Xo'p. Qalay? Zor, yaxshi joy ekan. Ovqatlari undan ham zor. Yoqdi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nima buyurasizlar? Bizga o'sha anu firmenni pirojni yiladan. Xo'p, rahmat. Choydan ich. Rahmat. Zo'r bo'ldi kelin ko'yniga. Bilasanmi, faqat shu ichida kelinni o'ylab ko'rish kerak. Shunaqami? O'ylab ko'ring unda. O'ylayman o'zi. Mana. Pirojni keldi. Rahmat. Marhamat. Keyin bizaga sal turib, o'shani ovqatingizdan berasiz. Har doim yeyganimdan. Xo'p. Ol, yeb ko'rgin pirojnini. Juda ham mazali. Yoqdimi? Yoqdi. Men ishxonaga boraman, hujjatlarni topshiraman, shu bilan ta'tilga chiqaman. Sen qayerga bormoqchi eding bugun? Kutubxonaga. Kutubxonaga? Nima qilasan u yerda? Olgan kitoblarimni o'qib bo'ldim. Endi esa yangi kitob olaman. Hozir zamon rivojlanib ketgan. Hamma kitoblarning elektronisi bor. O'shani skachat qilib olib, planshetingdanmi yoki kompyuteringdanmi o'qisang bo'lmaydimi? Yo, bilasizmi? Elektronik kitoblarni o'qisangiz, sizga energiya beradi. Haqiqiy qog'oz kitoblarni o'qisangiz, u sizga energiya beradi. Buni bilmas ekanman. Bizda hamma narsa elektronik. Mayli. Yaxshi ham aytding. Mana bilib oldingiz. Nima deding? Buzib tashlashdi? Kim buzadi? Kim ruxsat berdi? Meni qo'lim? Men hech qanday hujjatga qo'l qo'yganim yo'q. O'zing ko'rdingmi o'sha hujjatni? Ha? Hay dadasi, mana shu uchun o'zingiz bosing. Doktor. Menga qara. Menga qara. Uy buzilmasin. Tushundingmi? Bitta ham g'ish ko'chmasin. Buz bo'lishdi. Hozir men yetib boraman, tushundingmi? Dadasi. Hozir yetib boraman. O'zing qarab tur. Nodir doda. Hozir yetib bormasam bo'lmaydi. Nima bo'layapti o'zi? O'zim ham tushunmayapman nima bo'layotganini. Hozir kelaman. Shoshmang, shoshmang dadasi, tushuntirib gapiring. Kelaman. Rahmat sizga. Ana keldik. Gulini tashab ketur, ko'tarib yurasanmi? Voy, nima deganingiz bu? Bu gul endi meniki. Mayli, xayr. Vaqtliroq borgin uyga. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti. Iroda xon, Iroda xon.
Yaxşımısınız? Assalomu alaykum, Aliyor Baxtiyorovich. Va alaykum assalom. Ko'rinishingiz bugun boshqacha-yu, ha? Rahmat. Xonamga hech kim kirmasin, o'zim aytmagunimcha. Xo'p, bo'ladi. Muborak xon. Onasi. Ha, tinchlikmi? Ismoil xona. Ishga ketgan. Hali kelmadi. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom, Ismoil. Tez uyga yetib kel. Hozir ishxonaga kelgandim. Uyga kel. Xo'p, tinchlikmi? Menga qara. To'y bo'lmaydi. Voy. Nega? Bo'lmaydi. Nosir bilan quda bo'lmayman. Eshitdingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Men hozir yetib boraman. Faqat siz asabiylashmay turing. Tez yetib kel. Xo'p, tez yetib boraman. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum Ismoil aka. Va alaykum assalom. Nigora yaxshimisiz? To'y yaqin, boshqacha bo'lib ketibsizmi? Nima deysiz? O'zgarib ketibsiz deyman. Ha, yo'q, unaqa bo'lmadim. Xo'jayingizdami? Ha, o'zlaridalar, lekin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzuqmisiz? Rahmat, rahmat. Ishlarimiz tuzgan rejamiz bo'yicha ketyapti. Uzr, uzr. Tuzgan rejiz bo'yicha. Yo. Ular endi do'st bo'lmaydi. Quday ham bo'lmaydi. Ular endi ashaddiy dushman bo'ladi. Qirpichoq bo'ladi. A biz buni tashqaridan kuzatib turamiz. Albatta, albatta. O'zim hammasini sizga yetkazib turaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p. O'zingiz asrang. Hali ko'p kerak bizga. Ismoil, ukam, qachon kelding? Tushunmadim. Siz hozir dadam bilan Nosir aka haqida gaplashdingizmi? Yo. Ne ular haqida gaplashaman? O'zing tuzumisan? Siz hozir dadam bilan Nosirga haqida gaplashdingiz-ku? Yo. Ular sizni o'zining ukasidek ko'rardi-ku. Nima gerishmoqchisiz bu bilan? G'irt maraz odam ekansiz. Yo. Adashyapsan. Ukam, noto'g'ri tushunyapsan. Qanaqa tushunganimni dadam moldalarda gaplashamiz. Irodaxon, qalaysiz? Yaxshi. Bugun ochilib ketibsizmi? Rahmat. Dadam shu yerdami? Ha, ichkarida edilar. Ismoil, noto'g'ri tushundingizmi?
İçeride ne böyle yaptı? Bilmedim. Tartın kolize! Tinçliği mi? İsmail. Tinçliği mi yok mu? Hala bunu hal kılamız. Bortiz. Nima qilib bo'lsa to'xtat uni. Otasini oldiga yetib bormasin. Bor. Xo'p. Nima bo'lyapti? Tinchlikmi kech qilib? Qayerdan olding bu hujjatni? Har doim topshira oladigan joyimizdan, xo'jayin. Stoliz ustidan. Qarasa, sana ham bugungi ekan. O'shanga darhol qoldirmasdan bajarib keldik. Ey, ahmoq! Butun boshli maktab bilan uyni buzishdan oldin bir oz so'ramaysanmi? Shu paytgacha topshiruvlaringizni qaytib so'ramaganmiz-ku, xo'jayin. Qaytib so'ramaganmish bu. Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Ha? Ko'zda kundamas kunida sinadi. Bunaqa ish qilishdan oldin kerak bo'lsa 10 marta so'raladi. Uzr xo'jayin, kechiring. Lekin men faqat topshiriqni bajardim. Dada. Buzilgan bo'lsa bor yo'g'i bitta eski uy bilan eski maktabmi? Shunga shunchalikmi? Nega siz qilasiz? Ahmoq. Bu eski maktab, eski uy degan nimaligini bilasanmi? Bu men do'stimga bergan lazim edi. Bu bizni kelishuvimiz edi. Eski maktab, eski uy deb sinini to'yi ham buzilib turibdi. Qayerdan bilasizlar bu narsani? Bu qo'lni men qo'ymaganman. Buni tegish kerak. Mayli, ekspertizaga berib yuboramiz. Bugun ber. Hozirroq ber. Xo'p. Borgunimcha buzib tashlabdi. To'ydan keyin buzamiz degan edim. Biz u bilan kelishgan edik. Iltimos qildim, unga tushuntirdim. Men uchun qadrli dedim. Xo'p deganida, biz u bilan gaplashgan edik, kelishgan edik u bilan. Menga xiyonat qildi. Meni yuragimni uzib oldi. Yuragimni parcha-parcha qilib tashladi. Tushuntirib gapir, nimani parchaladi, nimani buzibdi? Dadam bilan siz bizni katta qilgan uyni hammasini buzib tashlabdi. Nosir. To'ydan keyin buzamiz deganidim. Keyin opamning nomiga qurilgan maktab. Taktiki bilan tabdili qildi ablaq. Men kechirmayman uni. Xiyonatkor odam bilan men quda bo'lmayman. To'y bo'lmaydi. Bo'jon. Bo'jon. Buva. Oyi. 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 Thank you.
telefoniga tushib bo'lmaydi buni, ha? Tez yetib kelgan dedim-u, ahmoqqa. Qayerda yuribdi? Oyjon. Ha, bola. Men Ismoil ishxonasiga borib kelay. Ha, mayli. Sizlar bexavotir o'tiringlar, xo'pmi? Oyimga qara, xo'p? O'tir. Ismoil ishxonasiga qayda, tez. Dede, dede, Ismoil'i öldürüp koydum dede. Ne mi? Ismoil ölüp kaldı. Ben aybım yok dede. Onu özü kaçıp gitti. Ben kuleye tutdum. Bu kızla ötüp gitken. Zil ürüp gitti dede. Karasam, hama yoga kanide dede. O'zingni bos. Dada, endi qamalamanmi? Dada. Bo'ldi. Dada. Balki hali tiridir. Yordam. O'zingni bos. Dada. O'zingni bos. O'zingni bos. Bo'ldi. Bo'ldi qay. Dada. Kim o'g'liligini bilasanmi? Dada. Otang kimligini bilasanmi? Dada. O'zingni bos. O'tir mana bu yoqqa. O'tir. O'zingni bos. Iroda. Iroda. Tez suv olib keling. Xo'p, xo'p. O'zingni bosib ol. Mana, mana. Menga emas, bunga bering. Ich buni, ich. Senga xonanga hech kim kirgizmagan deganmidim. Hali buni yana gaplashamiz. Yo'qol. Yo'qol. Ikki quloqingga quyib ol. Bo'lgan voqeada sen ishtirok etmading. Agar bordi-yu Ismoil o'lgan bo'lsa ham, bu biz uchun katta yo'qotish emas. Tushundingmi? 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 Nimaga bu telefonni olmaydi, ha? Nimaga bu telefonni olmaydi? Necha marta qo'ng'iroq qildim?
Bo'ldi, asabiylashmang Ikrom aka. Sizga asabiylash mumkin emas. Yo, nimaga telefon nomaydi? Yoshlar nimaga tutadi telefonni? Ha, eshitmayotgandir-da. Hali qo'limga tushsin. Ilohim tinchlik bo'lsin-da. Tinchlik bo'lsin ilohim. Bobur, men tushunmayman bu bolalarni. Diye? O'zi qilyapti. Alo. Alo. Nimaga telefonni ko'tarmaysan? Assalomu alaykum. Siz telefon egasini dadasimisiz? Va alaykum assalom. Ha, Ismoilni dadasiman. O'g'lingiz avtohalokatga uchrabdi. Uni hozir kasalxonaga olib ketyapmiz. Nima? O'g'lingiz avtohalokatga uchrabdi deyman. Kasalxonaga olib ketyapmiz hozir uni. O'zi sog'mi? Ahvoli qanaqa? Ahvoli juda og'ir. Og'ir. Ikrom aka? Ikrom aka. Ikrom aka, nima bo'ldi sizga? Ko'zingizni oching. Ikrom aka, yaxshimisiz? Ikrom aka. Ikrom aka. Biz hozir EKG tekshiruvidan o'tkazdik. Xo'sh. Tekshiruvdan so'ng yurak xuruji bo'lgani aniqlandi. Bu agar yana bir marta qaytarilsa, o'lim bilan tugashi ehtimoli bor. Ismoil. O'g'lim. Ikrom aka, Ikrom aka yaxshimisiz? Xudoga shukr, o'zingizga keldingiz. Ismoil qani? Shu yerda, shu yerda. O'g'lim Ismoil, qayerda? Ikrom aka, ahvoli sizga turish mumkin emas. Bo'ldi, yoting. Ismoilni. Ikrom aka. Ikrom aka. Ikrom aka. Menga. Sizga aytayapman. Sizga mumkin emas. O'g'lim. O'g'lim oldiga olib bor. Ehtiyot bo'ling. Shoshmang. Ikrom aka, sizga o'rningizdan turish mumkin emas. Doktor. Ismoil o'g'lim qani? Meni Ikrom aka. O'g'lim o'zingizni bosing. Tirikmi? O'g'lingiz tirik. Nima bo'ldi unga? Hammasi yaxshi. U shu yerda, shifoxonada. Hammasi yaxshi. Uni yoniga olib boraman. Tirikmi? Siz o'zingizni bosing. Tirikmi? Tirik, tirik. Meni sizga asabiylashsam, hayajonlanishim mumkin emas. Iltimos. Meni Ismoilni oldiga, o'g'limni oldiga olib boring. Oboraman. O'zingizni bosib oling. Xo'p. Oboraman. Ikrom aka. Xo'p, bo'ldi. Ustingizga narsa kiyib oling. Oboralli. Boramiz. Yaxshi man. Dadajon, dadajon. Dada. Dadasa. Bo'ldi. Yuring. Ismoil qani? Qani Ismoil? Oyi. Ismoil qani? Qani? Ikrom aka,
Yürüyün. Oğlunuzla olup olup araman. Fakat sizge heyecanlanış mümkün emas. Sizge hazır asabiyleşiş, heyecanlanış umman mümkün emas. İkram aka. Lekin ogohlantirib qo'yaman. İsmoilni biroz ko'rinishi yomon ahvolda. Lekin sog'ligi yaxshi. Yuragingiz buni ko'tara olmasligi mumkin. Tushundim, doktor. Doktor. Labay. Tushundim. Meni o'g'limni oldiga olib boring. Xo'p. Yuring ortimdan. Bu bolam. Diyor. Aki, tezroq haydang. İltimos. Ey, shoshirurmagin ey. Shundoq tez haydayapman. Yo dada, o'zi nega u yoqqa ketyapmiz? Umuman tushunmayapman. Dada, sizni kelib yoqingizdan olgandan keyin ham bizni ulardan ko'ngil so'rash ketyapmizmi? Menga qara. Sen ko'p gapirma. Aqlingni qima, tushundingmi? U meni do'stim. Men uni juda ham yaxshi bilaman. Men uni o'rnida bo'lganda qo'lam ko'tarib yorardim. Tanam o'zini tiydi. Hali buni tegiga yetamiz. Dada, to'g'risi-da. Sen-chi? Aqlingni qimasdan tezroq hayda. Hop. Yaxshimisan? Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, bu. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalom. Charchamadingizmi, bu? Qayerda eding? Yo'lda ozgina ushlanib qoldim-da, buvi. O'zingiz charchamadingizmi? Dadam yaxshimi-la? Yaxshi-la, ko'zlarini ochdi-la. Voy, yo'g'i. Qani-la hozir? Ismoil oldiga ketdi-la. A, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Akam yaxshimi-la? Akam qalaymish ahvolda. Buvi, siz ham charchaganga o'xshaysiz. Uyga boraversangiz ham bo'lardi-da, o'zimiz qarab turardik. Qanaqa ketaman bolam, adam bu ahvolda bo'lsa. O'tdan tinch o'tira olamanmi? Xavotir olmang, buvi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men o'zim Xudo xolasa hammasini hal qilaman. Ey. Ha, jonim, qalaysan? Kecha juda mazza qildim, bor-ku sen bilan. Bunichi qaytarish kerak. Ha? Bundan zo'riga olib boraman. Sanchi birorta dugonalaringni ham topib qo'ygin. Kechki payt boramiz yana. Ha. Bo'pti, o'zim qo'yaman. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Vaalaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsan? Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr. Keling. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Muncha qolib ketdingiz. Ishlarim bilan ishlanib qoldim. Nima gap? Nima yangiliklar? Adam ko'zlarini ochdilar. Ha, yo'g'i. Bahoradan o'sha vaqt qolamiz. Nima? Yo, shunday o'zim. Thank you.
Nima bo'ldi unga? Nimaga bunaqa ahvolda yotibdi? O'g'lingizni tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Natijalar yaxshi. Hamma organlari yaxshi ishlayapti. Faqat bir muammo bor. Nima muammo? U hozir uyquda. Meditsina tilida aytganda komada. Qachon uyg'onishini hech kim bilmaydi. Uyg'onmasligi mumkinmi? Afsuski shunday. Doktor. İltimos. Qancha pul bo'lsa beraman. Faqat o'g'limni o'ziga keltiring. Sizga asabiylashish mumkin emas. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qilamiz. Faqat siz o'zingizni bosing. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Endi buyog'i Xudodan. Biz duo qilib turaylik. Oyjon, tezroq yuring. İkram. Dostum, yaxshimisan? Dostum, tuzu musun? Sen yaramaz. Oğlumga ne onu kıldın? Nima gap? Meni o'zimga qilsang bo'lardi-ku. Abla! Dostum, o'zingni bos. Dostum, fitnachi. Sen kıldın bunu. Bir-biriga doim beradi azob berib bestaroq qiladi xunob har qadamida qo'yib bu tuzoq nechun bu odam nasli doim qilib isyon qiladi gumon ergashtirib shayton unutar baslini abadiyatini qiladi xazon vafonimni do'st nima unutamiz sotamiz arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz Biz kabi foniy mahluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz Vafo nima do'st nima ummatamiz sotamiz Arzimagan matoh deb vijdonni yo'qotamiz O'zimiz kabi foniy mahluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz